tarix tus olgan maydonlardagi o'yinlarni tomosha qilish ortda qolib ketdi. Biz endi Superligada o'yinlar ancha saviyali darajada o'tyapti va bugungi o'yinga ham e'tibor juda yuqori. Sport telekanal ijodkorlari bu o'yinga aynan Jizzax shahriga allaqachon yetib borib, alohida kadrlarni yig'plas ham quyuq ko'rishdi. Ha, bu holat o'yin oldi holati, men taxmin qilamanki, o'yin davomida mana bunday xushchaqchaqlikdan asar ham qolmaydi. Ayniqsa Umarbek Eshmurodov so'nggi yillarda ichida bir necha marotaba qizil kartochkalar olib maydonni tark etganini ko'rganmiz. Va o'zimga bu ikki klub so'ngining shaxsiy yutuqlari ichidagisini ham eng kattasini Nasaf tarkibida Qashqadaryoda futbol o'ynab yurgan vaqtida qo'lga kiritgan. Umuman Nasafning ham eng katta yutug'i bo'lmish OFK kubogini o'sha yilgi mavsumda to'purar bo'lgan Nasafga juda katta yordam bergan inson. Xullas, bunday voqeliklar, bunday solishtiruvlar, parallel tortishlar juda ko'p bo'lishi mumkin bugungi o'yinda. Biz esa sekin-asta Nasaf futbolchilari qarshiliklar to'pni o'yinga kiritishdi va ular o'yinni boshlab berishdi. Olov rangli libosda aynan mehmonlar o'ng tomondagi darvoza, So'g'diyona esa davom etadi. O'ng qanotga ko'chgan hujum ko'rib turibsiz hammasini. Alibek Davron qarshilik ko'rsatishga urinib ko'rdi. Hozir ichkariga yorib kirishmoqchi va qo'pollik ishlatilibdi. Alibek Davronda 5 nafar jamoadoshi ichkarida to'p kutmoqda. Uzatma bo'ldi. 2-chi qavatdan zarba, gol! So'g'diyona 4-chi daqiqada yo'q. Kim bu do'stlar? Kim bu? Himoyachi. Endi Nasaf ham oldinga o'tadi. Mana bu yerda takroran ko'rishimiz mumkin. Jasur Hasanovdan uzatma. Ha, bu yerda g'olib G'aybullayev ekan va Kalakovichning ortida Umarbek Eshmurodov ham turgan. Lekin Eshmurodov boshqa pozitsiyada edi. Aynan Kalakovich bilan g'olib G'aybullayev ismingiz yurgan ekan. Ya'ni o'sha standartda g'olib G'aybullayev qo'riqlayotgan ekan, biladi. Ehtiyot bo'lish kerak. Mana bu yerda hozir Nasaf himoyachilari va darvozabon o'zaro bir-birini tushunmadi. Nechta gol yurmadik. Juda ham tez kirishib ketdi jamoalar o'yinga. Mana bu yerda e'tibor bering. Kimsan Jasur Hasanovni esdan chiqarishdi hozir. Menimcha G'aybullayev hamda Aliqulov bir-biriga ishonib qoldi. Lekin menimcha bu pressing ishlatishmoqda. Mazgavoy aniq pas, Mazgavoy o'tkaza oldi. O'yinda bo'shliq bor. Shu yerga Siddiq uzatmani amalga oshirdi. Mannonov qo'shiladi bu yerdan. Qani uzatma. Markazga Bozorov. Gol! 1-1. Nasaf ham tezda javob beryapti. Mana sizga markaziy o'yin. Nasaf birinchi hujumdan oq hisobni tenglashtirmoqda. Bozorov esa golni kimga bag'ishlaganini ko'r. Goldagi nishonlashni, tabrikini deymizmi? Mana bunday boshlandi hammasi. O'ng qanotdan rivojlandi. Siddiq zo'r pas berdi. O'zi ochilib keldi. Nasaf chayqadi. Bu yerda bilasizmi qanday xato ketdi? So'g'diyona futbolchilari pressingda Tanif va Qahramonov ruxsat bor. Katta ehtimol bilan Hasanov zarba beradi. Jasur Hasanov zarba joli devorga tegdi. Bu yerdachi Zaymovich darvozabon o'rnini tark etgan himoyachilar G'olib G'aybullayev uzoq tanishlarga, yaqinlarga yetkazib qo'yishimiz mumkin. Omonov pas. Va mana bu yerda yana o'sha holat. Aliqulov va Abduvohid Ne'matov tushunmayapti bir-birini. Boya ham shunday holat kuzatilgan edi. O'yinga e'tibor qaratish kerak. Husniddin hozir darvozabon bilan tortishib yuribdi. Bu yerda esa Jasur Hasanov oldinga o'tyapti. Hasanov bir himoyachini ortda qoldirdi. Bu ikkinchisi yordam berdi. Xato deymiz buni ham. Kichik bo'lsa-da. Menimcha hozir Husniddin Aliqulov Abduvohid Ne'matovga qaratib gapirdi, nimadir dedi. Chiliklarda bu yerda Muhammadiyev bor. Oldida esa Mazgavoy o'zini taklif qildi. Akmalga to'p yetkazib berilyapti. Mazgavoy pas. Oybek Bozorov. Bozorov nima qiladi? Bayishlar bo'lmining qurshovida. Yaxshi pas. Zo'r edi rejasi. Bozorov yana. Bozorov o'sha bo'shliqqa chiqarib berdi to'pni. Muhammadiyev ulgurdi. Uzatma Muhammadiyevdan. Qani kim zarba? Darvoza ustuni gol! Akmal Mazgavoy yana ikkinchi qavatdan. Bugun faqat bosh bilan gollar urilyapti va chiroyli hujumlardan so'ng Mazgavoy gol kerakmi? Unga qo'ng'iroq qiling. Yashini aytib o'tgandim, lekin Nasafning ikkita goli ham havodan urilyapti, ikkinchi qavatdan urilyapti. Kuzatishingiz mumkin bularni. Akmal Mazgavoy zo'r e'tibor bering. Ustun yordam berib yubordi. Mitrovich ham uxladi bu yerda hozir. Himoyachilari ham So'g'diyonaning anqiroq uxlab qolgan. Mitrovich nima qilsin? Juda ham uzoq burchakka to'p tashlandi, yo'naltirildi Mazgavoy tomonidan. Yana o'sha bo'sh nuqtaga Nasaf futbolchilari bemalol kirib borishyapti. Hozir qani Oybek o'yin qanotga ko'chirdi. Yana o'sha yerda bo'shliq. Akmal ham o'zini taklif qilyapti o'sha yerga. Pas Akmal ulguradi to'pga, lekin qarshida ikki nafar futbolchi. Chiroyli pas, chiroyli hujum, chiroyli yakunmi? Yo'q. Mitrovich bu safar qutqaryapti So'g'diyonani. Nasafdan ajoyib hujum va So'g'diyona posponidan super save. 3 burchagi.
Mazgevoy tovon bilan pas, super pas. Yana o'sha gap, roliklarga olib qo'yasiz bu pasni. Ommonovdan zo'r zarba. Yaqin burchak, aqlli zarba edi, lekin darvozabon topdi. Topdi darvozabon, himoyachilardan o'tdi. Bozorovga e'tibor bering, qanday tashlab berdi go'yoki 2 daqiqa uchun hech kim e'tiroz yo'q. Kalakovich. Soyidov oldingacha borishdi, mana bu yerda yaxshi uzatma, to'xtalyapti. Qoida buzilishi, sariq bor bu qo'pollikda. Albatta, albatta Nasaf vakili qoidani buzdi va juda ham zo'r uzoq burchakni yopishga intilyapti. Bu yerda ofsaydan ehtiyot bo'lish kerak. Nasaf futbolchilari Hasanovdan zarbonchi xavfli bo'ldi. Ne'matovning o'zi ham kuzatib turgan ekan. Menimcha hozir Eshmurodov tavakkal qildi. Tavakkal qildi. Chunki 52-50, ya'ni 52-50 emas, 90-10 edi. Ko'proq zarba berish ehtimoli yuqori edi bu yerda darvoza tomon. Ofsayddan ko'ra bu yerda Sog'dioniga kelib tushyapti. Yaxshi pas Hasanov Sedarovga qaytardi zarba. Super save. Hozir Qahramonov zo'r o'ynagan ekan, pasni Serdarov mana Zaymovichni nimaga olgan? Zaymovichni mana shunday zarba ko'chadi, mana hozir Sanjar Shohmedov qo'ymadi o'sha chap qanotga ko'chirilayotgan to'pni o'tib borishini. 3 daqiqada mana bu qoida buzish. Darvozaga xavf solishga tayyor. Hasanov yengil uzatma ikkinchi qavatdan. Mazgavoy bosh bilan gol urdi. Bosh Siddiqov kimga? Aliqulov super save. Ko'ramiz. Husniddin Aliqulov 4 ta gol urgan. Nasafning to'pirari mana shu himoyachi. Raqyasdan chiqib bordi Akmal. Akmaldan uzatma. Mana bu yerda Omonov to'xtatdi. Nega himoyachilar bu yerda qarab turish? Himoyachilar na darvozabonga to'pni egallashga qo'yib beryapti. Na mana bunday zonalarni yopayapti. Himoyachilar orasidagi nuqtalarda Omonov juda zo'r. Ruxsat bor. Baybullayev. Darvozaga ancha xavfli Mitrovich. Olqishlar. Mitrovichning pushka edi-yu bu. Bor kuchini shu zarbaga berdi, jamladi top trayektoriyasiga qarang. Bo'lyapti Sog'dionaga. Shuningdek markazdan ham Nasaf chuqur himoyaga o'tib ketishi baribir pand berib qo'yishi mumkin. Ehtiyot bo'lish kerak, mana bu yerda qarshilik himoyachilar zarba bera olmadi. Juda ham qulay vaziyat edi hozir. Sog'diona vakilida Sanjar Shohmedov. Himoyachi xalaq qilib qoldi, sariq kartochka Akmal Mazgavoyga. E'tirozlar uchun hakamga e'tiroz ko'p edi, aynan Mazgavoyda doimo bo'ladi. Va Shohmedov bilan ham tortishyapti u. Menimcha nimadir bo'lgan bu vaziyatda. Shohmedov tekkanmi kimga? Tushunmadim nima bo'lganini hozir. Shohmedov ichimga tekkan yo'q yoki boshqa vaziyatmi? Gol bilan o'yinmi yoki? Takroran ko'rishingiz mumkin Akmalga sariq ko'rsatilganini. Maydon ichida. To'p oldi desa Hasanov. Yo'lda bir nafar sherigi bor. Pas bermaydi unga. Hasanov uzatmani amalga oshiradi. Aliqulov o'qidi bu uzatmani. Uzoqlashishyapti. Yaxshi. Yaxshi vaziyat. Sog'dionada uzoqdan zarba darvozabon oldiga chiqqanini ko'rdi. Sog'dionada shunday futbolchilar bor. Endi Jasur Hasanov, Omonov yutqazdi. Sog'dion yana oldinga o'tadi. Hasanov, Hasanov G'aybullayev kelyapti. Bu qanot yopilmayapti. Qolib ketyapti Muhammadiyev ortda. G'aybullayevdan ham o'tdi Hasanov. Ortga burildi. Muhammad Yo'ldoshevdan top so'rashini talab qilyapti. Yo'ldoshev qaytardi o'ziga. Hasanov bo'shliq bor. Jasur Hasanov uzatma, yengil uzatma ikkinchi qavatda Abduvoq Ne'matov va endi Ne'matov